Ина бачаҳо молбозори Шарифзай. Дастгириро фаромӯш накунед. Имрӯз 10 январ 2021 видео меброяд, видеои нав нав меброяд. Qanchadan oldingiz? 36. 36. 4000. Bunisi-chi? Bunisi 36. 36. چند شید هستش؟ خرید ما. چندی خرید شد؟ 38, 37, 40. O'zingiz qilganda qo'shasiz. O'yladi. Childi. Чанд aka? Seni butan doğru. Seynim. Bozor чанд кард aka? 31 qildi. Сиёк кард. 3600. Бозор чанд кард? Bozor 34 tashkil. Бозор 34. Megire. Чанд шид? 27. 2700 гусалача. Гусалача чанд шиди? 3000. Бозор чанд кард? 24. 24. Yana shuni deganlar. Aka гусалача чанд шид? Ha aka? Qancha bo'ldi bu? Alo. Qancha deding? 4000. 4000. 4000 гусалача. Necha pul deysiz? Ondan chiqish anra. 3000. Sen fukat mешавад. Не. Seynim hazır. Gusala, bu qachonmi gusalacha? Gusala. Gusala. O'n yarim ekan. 11 debdi. Gusalacha. Aka qanchadan bo'ldi mollar? 6,5dan deb. 6,5dan. 6dan deb turibdi. Buni-ku danalardan 5 dan rangi bu, rangi bu qar. Yo'q aka, chiqib. Shashnima. Qardi. Qancha ekan bu ikkita? 4,5. 4,5 so'mdan. Bu чанд шид? Shashini. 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 4700. 4000 deyapmiz aka, savdo qilamiz. 4000. Bozor nechi qildi aka? 3,5 qildi. Mana 4000 so'mdan, bozor 3,5 so'mdan keladi. Qisar, qisar. Bu qancha bunisi? 3300 deyapman aka. 3300. 3300 dan. 2900 qilyapmiz. Bozor bozor 2900 kadar. Чанд шид ака гов? 58. 5800. چند شد؟ 4.5 taka. 4.5. Karapachcha mega. Karpachcha. چند شد گو؟ چند شد گو؟ 4.5. İşçi, zardişçi. 38. İçi. 35. 4. 4000 so'm. A bunisi-chi? Ish ham cho'ra. Ne 4000 so'm. E bu qacha g'inojina? Bu qacha? Чанд шид ака? 35 شد. 35. Бозор чанд? Бозор чанд кард? بزرگ 31. 31. Иш чӣ? او را 35 بزرگ 32 کرد سیاره. 31. چون که دیگه خیلی زوره نه پا. G'inojina harchand? هر دوشم خونه جونه. Biri هر دوشم گازا. Чанд шид гов? 3.5 братан. 3.5 ай? Бо арзон мешад. Агар срочно мехаридагӣ бошад. Срочно мехаридагӣ бошад. Бозор чанд кард? 31 шуд. 31. Доставка ҳам дорад, доставка барои Москва бачо. На, бачо доставка ҳам дошта бу. Ha? 42. G'inojinay? Buqacha. Bozor чанд кард ака? 39 карда. 39. На гов 4.5. Бозор чанд кард ака? 4. سه و هشت کرد خلوجینا 31.5 کرد. 31. شیرینا با خلوجین چه دو تازه. 4000. Bozor nechi qildi aka buni? 34, 34.5. 34. 5 deyapman. 5 5. Meni ham olib qo'ying, ukamlar Rossiyadan tushib ketibdi. Mana mol sotyapmiz. Pul tayyorlayapmiz. Mayli tayyorlasin. Moskvadan pulni so'rab so'rab tayyorlayapsizlar, mollar arzon. Internetni qo'ying, mana mana savdoni. Mana savdoni beraman. Mana qarang. Bir konkretni gapiradi, qancha biladi. Gapiring. Tavakal gap kerak. Mayli, menga shu narxni berib, men ku narxni. Aka, sen menga mayli shu narxga berma. Gap qancha bo'ladi? Aka qancha bo'ldi bu mol? Aka, pulni bering chiqaring, aka, pulni chiqarma aka. Men internetda ko'p chiqyapman aka. Bo'ldi aka bu. 5 deyapman aka. Bozor 48 so'rayapti aka. 55 bozor 48 qilyapti. A bunisi-chi? 44 bu qilyapti bozor 5000 deyapman. 44 5000. 5000 so'mona bozor Chechorkada. Buni-chi? Bu qancha bo'ldi bunisi? 52. 52. 52 bozor 47 qilyapti. Kimga jo'rayapsan? Putingami? Ha. Bular Putinga mol quribdimi? Rossiyadan keladi ularga. 4000. Ha, bozor nechi qildi? 37 qilyapti. Bozor 37. 4000 so'muna bozor siyavka deysan. Ha, nima bo'lyapti? Ha? Chor. Bozor чанд? Bozor 36.5. 36.5. Bu qachonmi yo'q shuna? Qancha bo'ldi? Ha? Qaysi? Bunamisi. Bozor so'raganini aytaymi? O'zi sotayotgan so'ragandan kerak. Ha? Sotayotgan ham kerak, so'raganni bozor. Nechi qil bozor? 3000 so'ra bozor. Bozor 3000. O'zingiz qancha deyapsiz buni? Buni 3200. Bunisi qancha? Bunisi 5000. Aytyapman. Ha. 4800 beraman. 4800. 48 metr aka. Chila. 48 metr. Amira. Chorning bozor чанд? Bozor 38 38. Ish чанд? Chilisi. Bozor чанд ishi? 37. Bu qachami? Aka, bu qachon чанд? Haf guftesam haf. Haf. Yo yo mana. Ish чанд aka? Shash. Nechi qilyapti? Mol qilaman. Shash hazır. Olmuş 3, olmuş 4 so'rayapti. Aka. Qancha bo'ldi? Qancha bo'ldi? 5 5 5. Bozor nechi qildi? Nechi qildi aka? 5000 so'mdan. Ne 5500. E kolasam 5 yarımdan mı? 5.5 har şam. Bola necha pul bola? 500 nima qilayin? Ne bu 5 5.5 so'mdan. To'plari shu gapingizga aka.